Bugun o'sha Microsoft brendini planshetlarini yana sotuvga olib kelib qo'yganmiz. 8 GB оперативка, 128 GB SSD xotirani jihozlangan bo'ladi. O'zi ham ixchamgina, 11 dyuymda bo'ladi. Klaviaturalari bilan birga qo'shib beramiz. Подсветка lari ham bo'ladi. Voy, tushib ketadi mana. O'zini ixchamgina zo'r noutbuk, tushib ketsa ham hech narsa qilmaydi, ishlataverasizlar. Oldi orqa kameralari ham bo'ladi buni. Narxi ham arzon, 170 dollar bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, O'zbekistonga yetkazib beramiz. Protsessori ham Intel Core M3 bo'ladi. Ko'pchilik so'rayapti, nima ish qilsam bo'ladi bemalol. Ofislarni qilsalar ham bo'ladi. Onlayn dars o'tuvchilarga zo'r, qulay narsalar hisoblanadi bular. O'zini Face IDlari ham bor. Alohida shuni ko'pchilik so'radi. Portlarni ko'rsating deyishdi. Bitta Type-C porti bor, bitta AUX va o'zini alohida MagSafe'ga o'xshagan зарядчик i bilan bo'ladi. Tiyog'ichlari mana, ko'pchilik so'radi, qanaqa qilib tiklayman deb, azizlar. Mana, xohlagan graduslaringga qo'yib ishlasalar ham bo'ladi. Xudo xohlasa, oxirigacha ochiladi. Aloqaga chiqaveramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. 3 oy servis garantiyalari bilan.